Nazarboyev universiteti olimlari elektr energiyasini hisoblovchi aqlli uskuna ishlab chiqdi. Professor Mahdi Bageri rahbarligidagi guruh energiya iste'molini nazorat qiluvchi tizim yaratdi. Olimning aytishicha, bu kashfiyot kvartiralar, uy-joy majmualari, shuningdek yirik korxona va savdo markazlarida ishlatilishi mumkin. Tizim buyumlar interneti texnologiyasiga asoslangan. U onlayn tartibda energiya iste'moli haqida ma'lumot to'playdi va iste'molchiga yuboradi. Bunday monitoring elektr energiyasi nimalarga sarflayotganini aniqlash, elektr sarfini kamaytirish yordam beradi. This meter is able to give the advice to the consumer that, for example, bunday hisoblagich iste'molchilarga maslahat ham berishi mumkin. Masalan, siz bugun ko'zda tutilgan odatiy me'yordan ko'proq energiya sarfladingiz kabi shaklda. Shu tariqa siz elektr energiyasi sarfini tartibga keltirasiz. Yoki dasturni bir kunda ma'lum miqdorda elektr energiyasi sarflash uchun dasturlash mumkin. Ya'ni o'zingiz bir kunda, masalan, 100, yo'q, 100 dan haddan tashqari ko'p, 20 dollar qiymatga ega elektr energiya sarflashingizni ko'rsatishingiz mumkin. Bu limitdan ziyod tok sarflay boshlanishi bilan aqlli tizim darhol sizni ogohlantiradi. If it's going to exceed that one, then the system giving you actually a kind of warning. Professor Bageri laboratoriyasida yaratilgan aqlli hisoblagich prototipi ishlab turibdi. Lekin uni ommaviy ishlab chiqarish uchun investitsiya kerak. Professor Bageri aytishicha, buning uchun xususiy energetika kompaniyalari, venture investorlar yoki davlat mablag' ajratishi mumkin.